Yo'lini topib qandini urayotganlar bor, lekin hududlarda tadbirkorlik qilmoqchiman. Mana shuncha maskan kerak, mana shuncha hudud kerak menga deb borishsa, o'zining cho'ntagini o'ylayotgan amaldorlar ham va turli bahonalarni ana shu yer olmoqchi bo'lgan yoshning oldiga qo'yayotgan amaldorlar ham yetarlicha va shunday murojaatlar ham kelib tushyapti bizga ba'zida. Bank mendan 3 million kredit olaman deb ariza yozdirib oldi. 3 ni oldiga 4 qo'yib 43 million qilib hujjatni soxtalashtirishgan degan murojaatlar ham kelib tushyapti. Bu bo'yicha o'rganish, izlanish olib boryapmiz. Shuningdek, tadbirkor sobiq deputat Qobul Do'stovni Xalq ta'limi vazirligi sudga bergan haqida kechagi dasturimizda gapirgandik. Sud bo'lib o'tdi. Unda xoinlar so'zi haqoratomuz so'zmi, yo'qmi degan, demak, mana shu so'z Toshkent viloyati pedagogika instituti ekspertizaga berilishi haqida kechagi dasturimizda gapirgandik. Sud jarayonlari haqida bugun batafsil so'zlamoqchimiz. U yerda ko'pchilik qatnashdi. Ta'lim tizimidagi ba'zi muammolar o'rtaga tashlandi. Sadoqat masalasi. Xalq ta'lim vazirligi biror marta xabar olgani yo'q. Audio va video faktlar bor. Qonuniy tarafini ko'raverasiz. Men hozirgacha birorta asos topmadim. Sobiq deputat Qobul Do'stovdan isbot talab qilayotgan vakil Xalq ta'limi vazirligi huquqshunosi. Chunki shu yilning 24-iyun sanasida Xalq ta'limi tizimi haqida tanqidiy fikrlar aytilgan video Do'stov tomonidan ijtimoiy tarmoqqa joylangandi. Ta'lim tizimi pandemiyadan muhim, aholining daromadidan muhim, hamma narsadan muhim. Lekin sizlar nima qilyapsizlar? Shundan so'ng vazirlik uni sudga berdi. Kiritilgan da'vo arizasida 5 holat bo'yicha javobgarlik talab qilingan. Ishni boshlash jarayonidan avval esa ommaviy axborot vositalari xodimlariga kirish cheklandi. Yo'q, hozircha to'g'ri, bundan ham qatnashmaydi. Hozirlik o'qolyapti-ku. Bo'lmaydi. Nimagadir anaqa bo'lyapti. Menda ham shu qo'yman, nima? 20 daqiqalar atrofida jurnalistlarsiz o'tgan tortishuvdan so'ng ochiq sudni kuzatish uchun ommaviy axborot vositalari vakillariga ruxsat tegdi. Tizimidagi juda ko'p jonkuyarlarimiz bor. Ya'ni kim xoinlik qiladigan bo'lsa, mana o'sha xoinlarga qarata aytganman bu gap. 54-chi maktab adashmasam, Bog'dod tumanidagi o'qituvchi mana sport zalini kraskalayapti, buni majburiy qilib qo'ygan. Buncha narsadan keyin men bularga chizkin rad qilaman, rad deyman. Ish bo'yicha har ikki tomonda guvohlar bor. Igniga qizil kiyim ilgan ayol javobgar tomon bo'lsa, boshiga yengilgina ro'mol tashlagan nafaqadagi o'qituvchi esa vazirlikning guvohi. Hamma narsani qop-qoraga chiqarib qo'yish bu noo'rin. Keyin kechagi o'sha chiqishda aytdimki, nimaga xoin deydi. Nimaga bunaqa qattiq gapiradi? O'qituvchilardan oddiy tabletchka uchun remont qilingan maktabga 40 ming so'mdan pul yig'imlari bo'ldi. Bundan ham tashqari o'quvchilarimizni biza yozgi ta'tilda supurishga deb chaqirtirib 20 ming so'mdan 2 ming so'mdan har bitta o'quvchi boshiga pul yig'ildi. U ham majburiy. Direktorimiz men olib bor, shaxsan o'zim olib borib bera olmasam, Parkentga ketganman, qishloqdaman, telefon qilib olib kelib ber. Bo'lmasa o'quvchilaringni o'zing kelgan yig'ib olasan, yoningdan to'la deb o'zimdan ham yonimdan to'latdi. Manzilga 10 ga yaqin guvohlar hujjatlar bilan kelgan edi, lekin sud ikki tarafning bir nafardan guvohlar bilan cheklandi xolos. Shuning uchun ham Xalq ta'limi vazirligi vakili majburiy mehnatga jalb qilish holatlari bo'yicha qonundan parcha keltirdi. O'qituvchilar bevosita sudga murojaat qilishi mumkin. Jinoyiga ham, ma'muriyga ham, fuqarolik sudiga ham. Lekin huquqi oyoq osti bo'lgan ba'zi o'qituvchilar yurak yutib, vazirlikdan yuqoriga chiqib, sudgacha murojaat qilganliklariga juda kam hollarda guvoh bo'lamiz. Bundan tashqari jamoatchilik orasida sudlar aslida ham mustaqilmi degan gaplar izg'ib yurishi ham haqiqat. Deputat Rasul Kushurbayev esa sud xolislikka qanchalik amal qiladi deya ko'rilayotgan ishni o'tkazib yubormadi. U sudda mustaqil kuzatuvchi. Bo'lar ekan-ku shunaqa muammolardan xalqsa, mana shunaqa sud orqali degan. Kuchidan foydalanib, boshqacha bir yo'llar bilan, zo'ravonlik yo'li bilan hal qilishga harakat qilganligini ham ko'rgan. Afsuski ayrim joylarda bu kuzatilib ham turibdi haligacha. Mana shu jarayon shunaqa yo'ldan ketayotganlar uchun juda ham yaxshi signal. Xalq ta'limi tizimidagi 700 mingdan ortiq o'qituvchi kadrlarning manfaatlarini himoya qilish uchun Chirchiq sudida kurashayotgan huquqshunos pristakda. Sobiq deputat Qobul Do'stov raddiya bilan chiqish kerak. Xalq ta'limi vazirligi hech qachon tanqidlarga yopiq bo'lmagan. Birorta bloger, birorta yoki tanqid qilib chiqqan murojaatchini hech kimni biz sizga berganimiz yo'q. Bitta murojaatda o'zida 10 martalab, 15 martalab xoin degan so'zni ishlatilgan. Taklif berilgan yoki muammolarni ko'rsatib, mana shu narsalarni hal qilishga undash boshqa narsa. Lekin ammo ijtimoiy tarmoqlarda chiqib olib, qattiq kritikaga o'xshatib, odamlarni xayolida butun tizimda qattan chirib ketgan tizim,
korrupsiyaga botgan tizim ekan degan tasavvur uyg'otish bu noto'g'ri deganligimiz uchun bergan pozitsiyalari bo'yicha shu narsani shu nuqtai nazarda ushlab oldik. Sud jarayoni shu vaqtgacha 3 marotaba o'tkazilgan. Navbatdagisi esa noma'lum muddatga qoldirildi. Chunki zalda o'tirgan prokuror jarayonni kuzatgan holda suddan shuni so'radi. Endi xoin so'zida haqorat alomatlari bormi yoki yo'q, buni Toshkent viloyati pedagogika instituti ekspertiza qiladi. Dilafruz Jo'rayev, Nodirbek Shavkatov, Xurshid G'ulom Nazir, Fasilbek Olimov, Markaziy studiya, Chirchiq tumani.